ATA Animation Studio takdim etdi. Al-Azhar İslam Tadqiqat Akademiyası qoshidagi Tarjima Tadqiqat Markazining dini va tarixiy nazorati ostida ishlangan. Allohning habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning siyratlari asosida. Allohning habibi Muhammad. İkinci fasıl, 7. kısım. Rasulullah sallallohu alayhi va sallamga Mauna qudug'i oldida bo'lgan voqealar xabari yetib keldi. Juda ham qattiq xafa bo'ldilar. Ularning o'lganlari haqida xabar berib, shunday dedilar: "Do'stlaringiz qatl qilindi." Ular Robbilariga duo qilib shunday deyishdi: "Ey Robbimiz, bizning holatimizni, biz sendan rozi bo'lganimizni va sen ham bizdan rozi bo'lganing xabarini do'stlarimizga yetkaz." Alloh taolo esa bu xabarni yetkazdi. Shuncha yo'l yurdik. Hali ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Najd ahliga yuborgan qorilarning birorta izini topolmadik. Balki allaqachon Najdga yetib borib, topshiriqni bajarib yana orqaga qaytayotgandir. Qara. Biror ko'ngilsiz hodisa ro'y bergan shekilli. Ana ular yomon xabar darakchilari. Yur, nima bo'lganini bilaylikchi. Qani ketdik. Ya Xudoyim, ya Alloh, axir bu xunrezlik-ku. Ey Xudoyim, xoinlarcha qatl qilishibdi. Endi nima qilamiz? Qani ketdik, Madinaga borib, Rasulullohga bo'lgan voqeani aytib beramiz. Allohga qasamki, musulmon shahidlarning o'chini olmagunimcha bu yerdan ketmayman. Buni urush deyishga ham til bormaydi. Shunchaki sayohat qilib keldik. O'zi ham o'lim ularni quchoq ochib kutib oldida. Muhammadning oldiga qaytib boradigan birortasi qolmadi. Ey qotillar! Qasamki shahidlarning qoni behuda to'kilishiga yo'l qo'ymayman. Guvohlik beraman. Allohdan o'zga iloh yo'q. Va Muhammad Allohning rasulidir. Uni o'ldirmanglar, o'ldirmanglar. Uni mening uyimga olib kiring. Demak, sen Zamradansan. Ha. Muhammadga ergashishingga seni nima majbur qildi? Seni ishing bo'lmasin. Dov yurakliging menga yoqdi. Meni o'ldiradi deb o'ylayapsanmi? Meni ruhim yaratgan zotning qo'lida. Yaxshi. Seni ozod qilib qo'yib yuboraman. Nima?
Nega bunday qilmoqchisan? Onamning bo'ynida bir jon qarz bor edi. O'shaning evaziga seni ozod qilaman. Keyin men zamra ahliga nisbatan chek saqlamayman. Hatto Muhammadga ergashganlardan bo'lsang ham. Bor. Ketishing mumkin. Rasululloh xo'jayningiz Munzir ibn Amr va Biru Maunada shahid bo'lganlar uchun hamdardlik bildirib, ta'ziya izhor qildilar. Alloh va Rasuliga hamda islom dini uchun jonimiz fido bo'lsin. Endi o'g'lim yorug' dunyoga kelib, otasini hech qachon ko'rmaydi. Men shundan qayg'udaman. U ketdi bo'lganida otasi Allohning huzurida shahidlar maqomida ekanligini, biz uni jannatda shahidlar va solih insonlar bilan birga deb umid qilishimizni ayting. Hay odam, bu yerda nima qilyapsan? Bu yer Bani Amirga qarashli. Menda nima ishingiz bor? Biz Bani Amirdanmiz. Sen bu yerlikka o'xshamaysan. Allohga qasamki, musulmon shahidlarining o'chini olmaguncha bu yerdan ketmayman. Men ham to musulmon shahidlarining o'chini olmagunimcha bu yerdan ketmayman. Amr ibn Umayya Bani Amirlik ikki kishini o'ldirgandan so'ng ortiga qaytdi. U Bani Amir bilan Rasulullohning o'rtalarida ahdnoma borligini bilmas edi. Shu yerda Rasulullohning ulug'vorliklari yana bir bor namoyon bo'ladi. U zot Bani Amirliklar musulmonlarni o'ldirib shahid qilganidan qalblari alamga to'lib, mag'zun holda bo'lsalar-da Amr ibn Umayyaning qilgan ishidan ranjidilar. O'ldirilgan ikki kishining xunini to'lash uchun tayyorgarlik ko'ra boshladilar. Meni ma'zur tuting, ey Allohning rasuli. Bani Amr bilan o'rtangizda ahdnoma borligidan xabarim yo'q edi. Musulmon shahidlarning o'chini olmoqchi bo'ldim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, sen ikki kishini o'ldirding. Ularning tovon pulini to'lash kerak, garchi ular bizga xiyonat qilib urush ochgan bo'lsalar ham, dedilar. Ey Allohning rasuli, Bani Amir ahdnomani buzdi. Ansorlardan 70 ta qirolsiz kishini qatl qildi. Amr ibn Umayya esa bor yo'g'i ularning o'chini olmoqchi bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, men bilan Bani Amirning o'rtasida ahdnoma bor. Men uni hech qachon buzmayman. Biz o'sha ikki kishining xunini to'lashimiz kerak, dedilar. So'ng o'sha ikki kishining xunini to'lash uchun yordam so'rab, Bani nazirliklarining oldiga borishni taklif qildilar. Chunki Bani Amir bilan ularning o'rtalarida ham ahdnoma bor edi. Ey Allohning rasuli, Bani Nazir yahudiylari hech qanday ahdnoma yoki bitimga rioya qilmaydi. Sizning so'rovingizga ham javob bermasa kerak. Shunday bo'lsa-da, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haligi ikki kishining xunini to'lashga yordam so'rash uchun Bani nazirliklarining oldiga borishga qaror qildilar. Muhammad ibn Abdulloh kelibdi. Sizlar bilan ko'rishmoqchi ekan. Kirsin. Balki bu ishga biror yechim toparmiz.
Rasulullohni bani nazirliklar bilan yolg'iz qoldirmasligimiz kerak edi. Lekin u zot sallallohu alayhi va sallam bir o'zim boraman deb turib oldilar. Ozgina kutib turamiz. Keyin oldilariga boramiz. Hech narsadan qo'rqma. Alloh o'z payg'ambarini himoya qiladi. Garchi kofirlar buni istamasa ham. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam Amr ibn Umayya o'ldirib qo'ygan Bani Amirlik ikki kishining xunini to'lash uchun Bani Nazirdan yordam so'radilar. Biz sen tarafdamiz, ey Abul Qosim, senga yordam beramiz. Biz Bani Nazirliklar hech qachon ahdnomani buzmaymiz. Bizdan yordam so'rab kelgan odamga yordam qo'lini cho'zamiz. Xotirjam bo'l, ey Abul Qosim. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam Bani Nazirdan yordam berishga ahdnoma olganlardan so'ng ortlariga qaytdilar. Endi nima qilamiz? Biz Muhammadga so'z berdik. Endi so'zimizning ustidan chiqmasak, u izdoshlari bilan bizga qarshi urush qiladi. Bizning esa ularga kuchimiz yetmaydi. Ey odamlar, ana uni qaranglar. Muhammad, uyning devori tagida biroz dam olib o'tiribdi. Xo'sh, nima qilsak bo'ladi? Menimcha, juda yaxshi fikr. Shunda, faqat musulmonlar bilan emas, balki qurayshliklar bilan ham bo'lgan barcha muammolarimiz hal bo'lardi. Tezroq bo'l, ey Amr ibn Jahsh, Muhammad yetib qolmasin. Muhammadni o'ldirish bunchalik oson bo'lishiga ishongim kelmayapti. Buni nimasi qiyin ekan? Agar toshni nishonga tushira olmasak, holimizga voy bo'ladi. Yo'q, yo'q, ey Allohning dushmani, ish sen o'ylaganchalik oson emas. O'sha lahzada Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga osmondan xabar keldi. Sheriklari bilan tezda turib ketdilar. Nima? Shuncha payt o'tirib birdan ketib qoldimi? Bu nimasi? Muhammad bir zumda turib ketdimi? Aqlga sig'maydi. Bu qilmishlari haddan oshib ketdi, ey Allohning rasuli. Ular sizga yordam berishdan bosh tortmadi-yu, lekin sizni o'ldirmoqchi bo'lishdi. Ularning tanobini boplab tortib qo'yish kerak. Toki boshqa munofiqlarga ham dars bo'lsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalarni tinchlantirdilar va albatta Alloh meni Bani Nazirning makridan va xiyonatidan omon saqladi. Endi qilgan xiyonatlari uchun ularga odam jo'natib, ular bilan yonma-yon yashashni istamasligimizni, yaxshilikcha bu yerdan ketishlarini, aks holda ularga omonlik yo'qligini xabar beramiz dedilar. Naqadar to'g'ri fikr, ey Allohning rasuli. Xayrli kech, ey Madinaning sayyidi Abdulloh ibn Ubay ibn Salul. Nega kech qolding? Chaqirishingiz bilan tezda yetib keldim. Muhammad Bani Nazirga nisbatan qanday yo'l tutishini bildingmi? Ha. Diyorlarni tashlab chiqib ketishlarini talab qildi. Ular bilan qo'shni bo'lib yashashni istamas ekan. Aytishicha ular Muhammadni o'ldirmoqchi bo'lishibdi. Ish haddan oshib ketdi. Muhammad o'zini podshohdek tutyapti.
atrofdagi odamlarga parvo ham qilmayapti. U qo'lga kiritgan g'alabalariga va odamlarga ishonib katta ketyapti. Lekin Bani Nazir bilan bog'liq ish boshqa masala. Ular bilan o'rtamizda savdo va boshqa aloqalar bor. Muhammad bu aloqalarga putur yetkazadi. Unda nima qilamiz, ey Madinaning sayyidi? Bani Nazirning oldiga boraman. Ularni qo'llab-quvvatlab yordam beraman. Men ular bilan birga ekanman. Muhammad ularga qarshi chiqqani jur'at qila olmaydi. Avval zafar quchgan bo'lsa, bu gal mag'lub bo'ladi. Allohning nomi bilan boshlayman. Shunday qilib, qilgan kasblariga binoan zolimlarni bir-birlariga do'st qilurmiz. Ey jin va ins jamoalari, sizlarga o'zingizdan bo'lgan payg'ambarlar kelib, oyatlarimni sizga aytib bermadilarmi? Sizlarni ushbu kuningizga duchor bo'lishingiz haqida ogohlantirmadilarmi der. Ular o'zimizga qarshi guvohlik berdik derlar. Ular hayotini dunyo g'ururga ketkazdi va o'zlariga qarshi kofir bo'lganlarni aytib guvohlik berdilar. An'om surasi 129-130 oyatlar. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimonlar: Olimxon Qodirov, Muslima Qodirova. Ilmiy muharrir: Abdulazim Ziyovuddin. Dublajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Boyir Xolmirzayev, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Azizxon Latipov, Abdujabbor Fayziyev, Ahror Alijonov, Baxtiyor Yusupov, Ixtiyor Otajonov, Yorqin Ernazarov, Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Bahrom Mamedov. Rejissyor assistenti Davron Madiyorov. Ma'mur Abror Yahyoyev. Prodyuser Abduvohid Sattiyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'on Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. 2-fasl, 7-qism tugadi.